Birleşken Devletler Teşkilatı milyonlagan Uygurlarning tutilganlik xabarini anglab hayran qolganligini bildirdi ve atalmış terbiyeleş merkezlerinde terrorchilarni tozalash nomi bilan tutilgan Uygurlarning darhol qo'yib berilishini talab qildi. 8 ayning 30 kuni Birleşken Devletler irqi ayrımchilikni cheklash komiteti bu haqdagi kuzatish dokladini o'tirib qo'yib, qonunsiz ayıplash, sotlash va jinoyat bekitishni to'xtatish kerakligini, darhol tutib turilganlarning qo'yib berishni va tutib turilganlarning sonini aniq ma'lum qilib, odillik bilan tekshirish olib berishni talab qildi. Dünya Uyghur Qurultiyi muavin raisi Ömer Qanat Teksasning Oston markazida Rohingya musulmonlar bilan ko'rishdi. 8 ayning 30 kuniki yig'ilishda Shimoliy Amerika musulmonlar jamiyati va Rohingya musulmonlarining masalasi Birleşken Devletler Teşkilatı yig'inida muhim rol o'ynagan Berma guruhi bilan fikr almashtirgan Ömer Qanat Uyg'ur masalasini muzokara qilish uchun yangi guruhning qurilganligini bildirdi. Amerika Tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Eytir Navat Birleşken Devletler yaqin sharqdagi Falastin panolanuvchilarga yordam qilish markaziga bo'lgan moliya yordamini tamoman to'xtatganlik qarorini jakoladi. Bu merkez taxminan 5 milyon Falastinlikka yordam qilgan bo'lib, bularning ko'pinchisi 1948-yili İsrailiya davlat qurish jarayonida jangdan qochgan yoki majburiy yurtdan chiqarilganlarning avlodlari. O'zbekiston va Qirg'iziston orasidagi chegara masalasi o'tgan yil oxirlashgandan beri 2018-yil oldingi yarim yilda O'zbekistonga sayohatga borgan qirg'izlarning soni 500 mingga yetdi. Qirg'iziston bosh konsuli Kamil Rashidov bu haqda ikki davlat orasidagi 60 kunlik viza talab qilmaslik siyosati bu davlatdagi sayohatchilarning ko'payishida muhim rol o'ynagan dedi. Saudiya Arabiston Qatar chegarasiga 1 kilometr yiroqlikda bo'lgan yerda Salva nomli kanal qazishni planladi. Bu kanal Qatarning quruqlikdagi birdan-bir chegarasini ayirib, Qatarni orol davlatiga aylantirib qo'ydi. Xabarlarga qaraganda Saudiya Arabiston va Arab Birlashma Xalifaligi birlashib, bu loyihaga 280 million real mablag' solgan. Salva kanalining uzunligi 60 kilometr, kengligi 200 metr, cho'nqurligi 20 metrgacha bo'lib, 295 metr uzunlikda, 33 metr kenglikda bo'lgan paraxotlarni sig'dira oladi. Bu loyihada ishlatiladigan dunyoning eng chong qazish mashinasi Suez kanalidan o'tdi.